Farhodbek Bekmurodov bizga to'ron bosh murabbiy Denis 2 ochko bilan 10-chi pog'onada boryapti. Jamo 10 o'yinda 4 g'alaba, 6 mag'lubiyat qayd etgan Andijon birorta durang o'ynamadi. Litovka bu to'plar nisbati 5 ga 13 juda ham yomon start. Litov Farhodjon Bekmurodov Andijonda sardor tajribali futbolchi. Hop, mana bu holatda nima bo'ldi? Andijon futbolchisining qo'liga top yelka aralashdi ekan. Yelka aralashmi yoki to'g'ridan to'g'ri qo'lganmi? Mana shu ham muhim. Nazarimda yelka aralashib borayapti. Yana bir marta ko'raylik. Yo to'g'ridan to'g'ri qo'lganmi? Mana bu kadrda 45-chi raqam ostida harakat qilayotgan Asadbek Saidxonovning zarbasidan keyin top to'g'ridan to'g'ri qo'lga tekkanga ham o'xshadi. Asker Najafaliyev penalti belgilayapti. 10-chi daqiqadayoq zarba yo'llash mumkin. Muxtorov chap oyoqda zarba, top darvoza to'rida 0-1. Turon 12-chi daqiqada Muxtorovning goli evaziga hisobda oldinga chiqib olmoqda. Baribir asos topdi hakamlar. Chap oyoqda darvozabonni teskari harakatda ushlay oldi Muxtorov. Ishonch bilan tepayapti. Va Nasaf Turonni mag'lub qildi. Keyin ketma-ket 2 durang Surxon va Bunyodkor bilan Olimpikka qarshi mag'lubiyat. Az Ibragimov qarayapti. Uh, mana bu tashlanish. Qadrli futbol muxlislari, Andijon. Hop, qaror qanday? Sariq bilan cheklanadimi? Cheklanmoqda. Komilovga sariq. Yaxshi. Neftchi. Yaxshi imkoniyat. Murtazoyev topni qabul qildi. Menimcha pas edi. O'yin qanotdan hujum davom etadi. Turon jamoasida markazga pas, zarba kerak. Humoyun Murtazoyev. Kuchli raqibga qarshi hujum qor o'ynayapti. Vaziyatni biz takroran tomosha qilyapmiz. Arveladze erkin zarba yo'llashga qo'yib ketish imkoniyatiga ega. Sohibjonovdan mana bunday pas va zarba. Rubin Hibay o'yinning eng yaxshilaridan biriga biri bo'lishga da'vogar, balki eng yaxshi futbolchi ham bo'lar. Endi so'rovnoma. Farhodbek Murodov, Bulolxon Toshmirzayev raqib bilan to'qnashib ketdi va to'g'ridan to'g'ri qizil kartochka. Deb berishadi hozir. Bulolxonda edi to'p. VAR ko'rib chiqishi mumkin. VAR qizilni bekor qilishi ham mumkin. Hop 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 hop. Topga yetib bora olmay, orqaroqqa Bekmurodov. Qamal davom etadi. Uzoqdan yo'llangan zarba. Dilshodjon Komilov. Vaziyatni takroran tomosha qilamiz. Komilov mana bunday tarzda topni yo'lladi. Va muxlislikni Arveladze topni ko'tardi. Himoyachi yo'q, bu Murtazo. Kurash davom etadi. Yuqoridan pas, bosh bilan yo'llangan zarba va darvozabon. Tasavvur qiling, o'zi temp yuqori emas. Jamoalar maydonda 53 daqiqa o'ynashadi. Uf esa qanotdan. Jarima maydoniga pas, darvozabon to'pni ushlab oladi. Qulayga amal qilib Andijon vakillari to'pni raqibga qaytarib berishmoqda. Uzoqdan yo'llangan zarba. Ikkilar kirib borishdi. Arveladze yuqoridan akrobatik zarba bo'lmadi. Alijonovning ham urinishi muvaffaqiyatsiz. Qanotlarda Alijonovlar o'ynar edi. Hojiakbar Alijonov, Ilhomjon Alijonov. Hojiakbar o'zida o'yin amaliyoti yo'q edi. Hozir Hebay, Rubin to'pni saqlab turib o'tkaza olmadi. Sohibjonov va o'yindan tashqari. Standart. Top yuqoridan ko'tarildi. Bosh bilan zarba xavfli chiqdi. Vaziyatni takroran tomosha qilishimiz mumkin.
Burgutlar. Hebay zarba yollay olmadı. Rubin Hebay'nin neticeleri ise zor kırdı. Mavsum avvalida unda hatto chetda tushgan bo'lgan edi ikkinchi turda. Rubin Hebay. Hebay ajoyib pas, imkoniyat bor zarba. Takroran tomosha qilamiz. Qarang. Kusi ajoyib pas, ha? O'tkaza oldi Hebay. Keyinisi zarba ko'rdik. Sohibjonov ijrosida. Sohibjonov ham yaxshi ochildi va zarba berayapti. Rahimjon Davronov to'pni qaytardi. Qutqardi Davronov. Va hozir xato. Qanday xato va foydalana olmayapti. Bundan ortiq sovg'a bo'lishi mumkinmi? Rubin Hebay. Mana e'tibor qarating. Chap oyoq, tayanch oyoq sirpanib ketyapti. Va Rubin Hebay. Berdiyev Suhrob orqaroqqa jamoadoshiga yetib keldi. Mana endi jarima maydoniga yuqoridan pas zarba va Alijonov yana qutqaruvchi. Ilhomjon Alijonov hisobni tenglashtirmoqda. 4-chi raqamli futbolchi o'rniga vaziyatni, golni takroran ko'ramiz. O'yindan tashqari holat yo'q. Qo'pollik yo'q. Ilhomjon Alijonov. Xamikov. Xamikov Alijonovni qaytara oldi. Xamikov Alijonovni uyg'ota oldi. Uning tili Вот тобу. Барыбыр. Рубин Хебай. Ой, сөзіні айт моқты. 81-ші дақиқада Хебай. Дарвозадан қайткен топны бош білен. Қайта торге жойлап қой моқты. Тоқтап қолды. Турон вәкілләрі. Ва Али Джонов топны мана бұл халатты еткізіп берген еді. Кейін зарба. Мана бұндай топның қайтышы. Barcha to'xtab qoldi. Barcha jarayonni kuzatdi. Nima bo'lyapti? Tomosha qilishdi. Turon himoyachilari qaytara olishmayapti. Suhrob Berdiyev to'pni darvozaga yo'llagan edi. Rubin Hebay. To'purar hujumchi. Imkoniyatidan foydalanib ketmoqda. Qadi raqibidan Turon vakillari so'nggi daqiqalarda vaziyatni tenglashtirib qolishga intilib ko'radi sariq kartochka. Nodare Kaftaradzega. Mana bu qo'pollik uchun Kaftaradzega sariq ko'rsatildi. Quvondiq Roziyev zarba. Top Jonli devorga tegib maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Burchak to'plar bo'lishi kerak. Yuqoridan pas Letovga yaxshi o'ynadi. Top uzoqlashtirilyapti. Hafta olup var taraf etilgeni yok. Yana bir urunuş gol adı. Yana yukarıdan. Moge. Turon gəxəm birmə gən edim. Ana indi Andijon gəxəm oyna deyəpti. Darvoza bonlar gə. Ucum gəl çıxmaqda. Shohnazar Norbekov. Litovka öz vaxtda çıxıp yıldı. Maydanı gə boradı. Hazır Arveladze topni jamoadoshiga qoldirdi. Imkoniyat bor. Rubin Hebay topga tashlandi-yu, lekin zarba bera olmadi.